Assalomu alaykum aziz kanalimiz obunachilari. Limon Plus kanaliga xush kelibsizlar. Yana sizlarni kanalimizda biz bilan birga ekanligingizdan, videolarimizni qoldirmasdan qiziqish va ishtiyoq bilan tomosha qilib borayotganingizdan bog'oyatda xursandmiz. Agar kanalimizga ilk bora kirib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar. Qo'ng'iroqcha va like tugmasini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Shunda videolarimizni kengroq tarqalishiga yordam bergan bo'lasiz. Va albatta biz bundan juda xursand bo'lamiz. Yana undan tashqari, keyingi videolarimizni ham ko'rib borishingiz mumkin. Bugungi videomizda biz sizlarga taqdim etayotgan ushbu liboslar to'la ayollarimiz, opa-singillarimiz uchun eng so'nggi modadagi, yangi fasondagi bahor-yoz mavsumi liboslaridir. Ushbu liboslar fasonlaridan foydalanib, chevar tikuvchilarimiz ham o'z mijozlariga yanada chiroyli liboslar tikib berishlari mumkin. Tikuvchilarimiz va obunachilarimizga ushbu videomiz orqali foydamiz tegsa, albatta biz bundan juda xursand bo'lamiz. YouTube kanalimizga joylab kelayotgan liboslarning ko'pchiligi sotuvda bor. Liboslarning narxlarini Telegram silkamiz orqali kirib bilib olishingiz va buyurtma berishingiz mumkin. Telefon raqamimni va Telegram silkamni opisaniyada yozib qoldirib boryapman. Qiziqtirgan savollaringiz, taklif murojaatlaringiz, xohish va istaklaringiz bo'lsa, ushbu telefon raqamimiz yoki Telegram silkamiz orqali bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Opisaniyaga ko'rayotgan videoingizning pastki qismida joylashgan qiziqtirgan savollaringiz, taklif murojaatlaringiz, xohish va istaklaringizni kommentariyaga ham yozib qoldirib boringlar. Keyingi videolarimizda qanday liboslarni taqdim etishimizni xohlaysiz? Mana shu haqda ham kommentariyaga yozib qoldirsangiz, navbatdagi videolarimizda siz xohlagan liboslarni taqdim etib borishga harakat qilamiz. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz, o'z biznesingiz, do'kon yoki magazinningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, tortinmasdan biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Marhamat, videoni tomosha qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.